Assalomu alaykum azizlar va nihoyat biz xalqaro millennialar klubida darsimizni boshladik bugun. O'zbekiston va Yevropa klubini integratsiya bo'yicha ishlab borgan edik. Va ko'p tanishlarimizga, ko'p shogirdlarimizga, o'quvchilarimizga aytib o'tgan edik. Mana bugun 25 ta mamlakatdan kelgan shogirdlarimiz Qozog'istonda Lesnoyskaya degan joy bor. O'sha yerda yig'ildik. Juda ham xursandmiz chunki endi tasavvur qilingki 200 tadan ortiq ishtirokchi va 25 ta mamlakatdan kelgan har xil tadbirkorlar, ishbilarmonlar hammasi shu 5 kun mobaynida o'zlarini tajribalari bilan, o'zlarini yuritayotgan ish faoliyatlari bilan bo'lishishadi va albatta tajriba deganda juda ko'p narsa yotibdi buni tagida. Bizni o'zimizda o'zbek klubimizga o'sha chet eldagi biznesmenlarning tajribasini olib kirishdi va o'rgatishdi. Qanday jahon miqyosiga chiqib, boshqa chet ellarda ham o'zlarining biznesini kengaytirib ochish. Bizning kanalimizni kuzatib boring va albatta juda ko'p foydali ilmlar olasiz.